bir savol var idi. Xo'p. Ko'chimizni. Mhm. Telegramga yozdim, javob bo'lmadi. Mana yaqinda bir video chiqardi, Dollar Hindistonga soyaqdi. Xo'p. O'sha yerda aytishki, Dollar Hindistonga aytishi azob chekkan. Boshqa davlatlar ham azob chekkan bizlarda. Sonlarda yaxshi erkin harakat qilmagan. Ha. Mana shu yerda bizning yurtda SSR ruslar bosib kelganda nima uchun biz qarshi chiqmaganmiz? Ya'ni jihod qilmaganmiz. Nima uchun chetdan arab yo'llaridan bizga yordam berishmagan ishga? Ha, ya'ni hozir xulosa savolga o'xshayapti. Xulosa qilmang. Jihod qilishgan. Jihodda Madaminbek, Sher Muhammad Qo'rboshi, Salohiddin degan mujohidlar har qo'mondonlar bo'lganki, tilloga teng o'zbek millatining qahramonlari bo'lgan. Ularni o'rislar bosmachilar deydi. Bosmachilar degan ular bosmachi bo'lmagan. Ular millat qahramonlari. Jihod qilishgan, lekin kuchi yetmagan. Chunki tarqoq armiyaga imkon berilmagan, Buxoro amiri, Toshkent amiri bilan Qo'qon xoni bilan urushgan, jiqqamush bo'lib turgan paytda urush qilib kelgan. Lekin o'shanda ham harakat qilib amirliklar, xonliklar vaziyat kech qolgan bo'lsa-da birlashaylik, urushga qarshi jihod qilaylik deganda kuchlari yetmay qolgan. Urush keyin kuchli qurollari bilan kirib bosib olgan. Bosib olgandan keyin bir qancha ahli ilmlar qirilgan, surgun qilingan, qochib ketgan, hijrat qilishgan. Qochmaydi, hijrat qilgan. Lekin o'sha paytda hamma ketib olsa nima bo'lardi? Bu Kofiriston bo'lardi millat. Millatni mana bugun siz, biz islomni tanib turishligimizda domla Hindistoniyga o'xshagan, o'sha patpoliya bo'lsa-da, ba'zi narsalarga rozi bo'lsa-da, ba'zi narsalarga evaz berib bo'lsa-da, dinimni o'rgatayin, hech yo'q, mendan keyin to'tta odam qori bo'lsin, shariat qolsin degan urunishligi u qurol bilan jihod qilganlarni jihoddan kam bo'lmagan. Kam bo'lmagan. O'sha ahli ilmligini bilib qolib olib ketib qaytib kelmagan minglagan, millionlagan ahli ilmlar bor bizda. Yo'q, issiz ketishgan, yo'qotib yuborishgan. Olib 3 kunda otib tashlayvergan. Ya'ni bunaqa vaziyatlarda ular qurollik mudofaaga kuchlari yetmagandan keyin nima qiladi? Ketmon bilan chiqmaydiki, majbur bo'lishgan, lekin o'shanda ham dinlarini o'rgatish uchun risk, tavakkul bilan bir qancha fidokorlik bilan xizmatni qilishgan. Ular haqida har doim shuni uchun birodarlar, yon atrofingizga ham ayting, biz omonatdor bo'lishimiz kerak. Ularning qilgan xizmatlariga nonko'rlik qilmasligimiz kerak. Haqlariga duo qilishimiz kerak. Farzandlarimiz o'shalarga o'xshagan dinga xizmat qiladigan zotlar bo'lish kerak. Ularning imkoniyatlari yo'qligida shuncha ish qilishdi. Bizda imkoniyat bor, biz xijolat qilishimiz kerak. Bugun shu vaziyatda dinimizga xizmat qila olmayapmiz deb. Bugun bir-birimiz bilan ixtilof qilib yurganimizga xijolat qilishimiz kerak. Keyin o'sha o'zi erkinlik bor-ku, erkinlik insonlarning saviyalari teng bo'lmasa musulmonlarga zarar keltiradi. Bu endi albatta musulmonlarning oqibati xayrli bo'ladi-da, o'sha qattiq tazyiq bo'lganda bitta odamni gapi gap bo'lgan. Masalan, Andijonda 2000 ta hujra bo'lgan, misol uchun. Bitta odam shundoq gapirsa, telefon yo'q, hech narsa yo'q. 2000 ta hujra bir kunda yo'q bo'lib qolavergan. Ya'ni bosib hujum qilaman desa, topib ushlayman desa. Falon kitob o'qiysan, hamma o'qitgan. Qur'onni o'qitsan, hamma bir xil bitta olimga ergashgan. Keyin mustaqillik bo'lishi bilan ba'zi ulamolarimiz chiqib da'vatga chiqishdi, odamlar ergashdi, ixtilof boshlanib ketdi. Ixtilof o'zimizni boshimizga balo bo'ldi. Shuning uchun jihod qilmagan, nimaga jihod qilmagan emas, jihod qilishganmi degan savol beringda va shuni xulosalang. Kattalardan so'rasangiz ular aytadiki, ha deyishadi. Bu jihoddan kam emas. Jihod hattoki jihoddan ulug' hisoblanadi. Tomda Hindistoniylarning qilgan harakatlari, Abduhakim Qorakalarning qilgan harakatlari, rahmatulloh allomalarning qilgan harakatlari qurolli jihoddan baland hisoblanadi. Qur'onda sobit. Alloh taolo jamoat sariya qurol ko'tarib jihodga ketsa, bir qavm qolsin. Odamlar qaytib kelsa, ularga dinlarini o'rgatish uchun deydi. Ulamolarni shu dinni o'rgatishligini jihodga muqobil qo'ygan. Jihod qilgan ketsa, bu qolsin, jihoddan kam emas bu degani.
Şunun için bu masalalarda demek onların hakkıyla dua kılışımız gerek. Hatta Allah'ın razılığını şu yol arkayı